Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, bizni kuzatib turgan ukalar. Xudo xohlasa, mana keyingi заказ eshik romlarimizni ham mana o'rnatib bo'ldik. Hafta kuniga shanba, 27 sentyabr, hop, 2025-yil. Xudo xohlasa, mana keyingi заказ larimizni ham mana o'rnatib bo'ldik mana. Holatlarni bemalol ko'rishlar mumkin. Kanalimizda yangi mehmon bo'lib kuzatib turgan ukalar bo'lsa, obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'ysalaring, xudo xohlasa, keyingi ishlarimizni ham kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Videolarimiz keyinroq tarqalishi uchun bir donadan layklarni ham bosishni unutmanglar. Bizni kanalimiz rivoji uchun, aka-ukalarimizga yetib borish uchun asqatadi. Xudo xohlasa, mana holatlarini bemalol ko'rishinglar mumkin. Bu yerda, hop, 3 dona eshik, 2 dona romimiz bor, bir dona eshigimiz narigi tarafda. Muhammad Zohid, ichkari kirib, o'g'lim, romlarni ochib ko'rsatib qo'y. Ochib yopishlarni hozir sizlarga bir sira ko'rsatamiz. Eshiklarimiz ham mana. Romimiz o'rtada joydan ochiladi. Oynalari germetiklangan, oq oynak qo'yilgan. Holatlarni mana bemalol ko'rishlar mumkin. Eshik romlarini размер iga kelsak, xo'p, 240 ga 120 joyga tayyorlab berdik. Holatlarini ko'rishlar mumkin. Oynalari oq gulli oynak. Bu oynagimiz ham germetiklangan. Yop, o'g'lim. Kimda kim shunaqa eshik rom, yog'och eshik rom degan akalar bo'lsa, bemalol Telegram, WhatsApp orqali podpisa qilib qo'ysalaring, xudo xohlasa, ishlarimizni ko'rib, ma'qul kelsa, qo'ldan kelgancha sifatli qilib berishga harakat qilamiz. Bizning manzil Andijon viloyati, Buloqboshi tumani, Usta Iqboljon. Telefon nomerlarimiz 90 549 74 01. Bu nomerlarimizda Telegram, WhatsApp, imolarimiz ham ishlab turibdi mana. Holatlari, ochib yopilishlari. Zamonlarni original zamonlar holatda. Toza zamok. Germetiklangan. Oynalarimiz germetiklanib. Yog'ochini mana 100% bemalol ko'rishlar. Agar putoq mutoq bo'lsa, mana shu yerda o'ziga dog' bo'lib holatda ko'rinib qoladi. Putog'i rangda putoq ko'rinib turadi. Kraskalar putoqlar ko'rinmaydi, mana ranglar putoq holati yo'q. Xudo xohlasa, mana bu yerda mana ikkita eshik, ikkita rom o'rnatdik, mana biror dona xudo xohlasa putog'i yo'q. Endi hech kimga biz nolobka qilib berishga va'da bermaymiz-u, lekin imkon qadar shunaqa, xuddi shunaqa qilib sifatli qilib berishga harakat qilamiz. Endi har nimada endi yog'ochlarimiz har xil holatda keladi. Shunga qarab qo'ldan kelgancha sifatli qilib berishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Yana bir bor bizning manzil Andijon viloyati, Buloqboshi tumani, Usta Iqboljon. Telefon nomerlarimiz 90 549 74 01. Hammalaringga ishlaringga omad, sog' salomat bo'lasizlar.